Assalomu alaykum. Omontek platformasiga xush kelibsizlar. JavaScript kursimizni 22-darsini boshlaymiz. Bu darsimizda data structure, ya'ni ma'lumotlar tuzilmalari va JavaScriptdagi ma'lumot tuzilmalaridan map, set, weakmap va weaksetlarni ko'rib chiqamiz. Unda darsimizni boshlasak, JavaScriptda 22-darsimiz ma'lumot tuzilmalari, ya'ni data structures. Data structure o'zi nima? Dasturlashni bir qismi hisoblanadi. Ya'ni ular bilan ma'lumotni saqlashimiz va ulardan foydalanishimiz mumkin. JavaScriptda array bilan obyektni mana shunday data structure deb nomlashimiz, ya'ni data structure ko'rinishida foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Endi data structurening vazifalarini ko'rib chiqamiz. Birinchi vazifasi ma'lumotni saqlash va tashkil qilish. Ya'ni obyektga ma'lumotni saqlab qo'yamiz. Bu ma'lumotni o'zi ushlab turadi. Endi qidiruv va ma'lumotlarni olishni osonlashtirish, ya'ni tezlashtirish. Keyingisi ma'lumotni samarali tahrirlash. Undan keyingisi xotira tejash va samarali boshqarish. Ma'lumotlar o'rtasidagi bog'liqlikni ta'minlash. Mana shular barchasi data structurening vazifalari hisoblanadi. Endi data structurening o'zi bilan tanishib o'tamiz. Data structurelar ikki turga bo'linadi: primitiv va non-primitiv. Non-primitivning o'zi ham ikki turga bo'linadi: bu liner va non-liner ma'lumot tuzilmalari. Endi primitivlarni ko'rib chiqamiz, ya'ni oddiylarini. Bularga integer, butun sonlar, float, kasr sonlar, boolean, mantiqiy, true, false, char, belgilar, string, matnlar kirib ketadi. Bular bilan tanishmiz o'zi. Ya'ni JavaScript integer bilan float bir xil bo'lib ketgan, bitta bo'lib ketgan. Boolean JavaScriptda ham char va string bitta bo'lib ketgan, ya'ni bemalol ikkalasini ishlatsak bo'ladi. Endi non-primitiv murakkablarni ko'rib chiqamiz. Bulardan array, obyekt, murakkab, ma'lumot tuzilmalari hisoblanadi. Endi biz ko'rmaganlarimiz stack bor. Bu LIFO, ya'ni last in first out, oxirgi kirgan birinchi chiqadi qoidasi asosida ishlaydi. Ya'ni bu ham bir ma'lumot tuzilmasi hisoblanadi. Endi queue bor, bu navbat. Birinchi kirgan birinchi chiqadi. Shu ketma-ketlikda ishlaydi, ya'ni FIFO ko'rinishda. Keyingisi linked list, buni ham ko'rmaganmiz, ya'ni zanjirlar ro'yxati, ya'ni bir-biriga bog'langan ma'lumotlar. Tree bir nodga, ya'ni bir ma'lumotga ko'plab ma'lumotlar bog'langan bo'ladi va bitta ildizga ega bo'ladi tree'da. Endi graf bor. Graf ixtiyoriy yo'nalishda bog'lanishi mumkin. Ya'ni tugunlar va bog'lanishlardan tashkil topadi. Ya'ni bitta to'shkadan xohlagan joyga tarqalib ketishi mumkin graf. Endi hash table bor bizda. Bu kalit va qiymat shaklida saqlanadi. Obyektga o'xshab ketadi. Map JS ni misol bo'ladi. Ya'ni obyekt va map JS ni misol bo'ladi. Mapni endi ko'ramiz biz. Endi JavaScriptdagi ma'lumot tuzilmalarini ko'rib chiqamiz. Bizning asosiy dasturlashtirishimiz JavaScript bo'lgandan keyin JavaScriptga bog'lab turib, mana shu data structurelarni ko'rib chiqamiz. JavaScriptda aytib o'tgandek, obyekt va array bor, bu ham murakkab. Endi biz qolgan murakkab ma'lumot tuzilmalarini ko'rib chiqamiz. Map, set, weakmap va weaksetlarni. JSda ES6 bilan birgalikda, ya'ni yangilanish bilan birgalikda map, set, weakmap va weakset kabi ma'lumotlar tuzilmalari joriy qilindi. Bular ma'lumotni saqlash, qidirish va boshqarish imkoniyatini beradi. Barchasini o'z ishlatish joyi mavjud. Endi birinchi bo'lib mapdan boshlasak. Map kalit qiymat juftligi key va value dan tashkil topgan. Obyektdan shunaqa nima farqi bor desa, buni endi ko'rib o'tamiz. Kodni ochib olaman. Xo'p, unda mapni boshlaymiz. Map obyektga o'xshash, ammo kalit sifatida har qanday ma'lumot turi obyektni ham ishlatishimiz mumkin. Map qanaqa yaratiladi?
new map orqali. Mana shu orqali biz yangi map yarata olamiz. Endi buni bitta o'zgaruvchiga saqlab olsam, constant map new map. Endi bunga ma'lumotlarni qanaqa joylashtiraman? Map deymanda set key bilan value bergin deyapti. Keyga misol uchun true berib qo'yaman. Valuesiga bo'lsa to'g'ri. Misol uchun. Endi console logga mapni o'zini chiqaraman. Nima chiqadi menda? Node app.js. Mana map bitta qiymati bor deyapti. True. Keyga to'g'ri degan value ga bog'langan. Mana shu ko'rinishda ishlasak bo'ladi. Bu yerda obyekt berib qo'yilgan. Misol uchun mana map set deyildi, keyga obyekt berib o'tildi va valuesiga 1 ni berib o'tdik. Endi yana konsolga chiqaraman. Mana birinchisi true key bo'lgan bo'lsa, bunda bo'lsa obyekt key bo'lib turibdi. Endi oddiy string bilan qilib ko'ramiz. Buni ham konsolga chiqaraman. Mana ism asosga bog'langan. Endi bularni olish imkoniyati bizda mavjud, ya'ni bitta key orqali value ni ola olamiz. Qanaqa qilib? Map get deyiladi va key ni berib yuborgan deyapti. Misol uchun true ni berib ko'raman. Nima chiqargan menda? Buni o'chiraman deb bu yoqqa qo'yaman. Ishlataman. Mana to'g'ri valuesi chiqdi. Endi bu yoqda bo'lmagan narsani yozib ko'rsam-chi. Misol uchun salom deb yozdim. Salom qiymatli, ya'ni keyli value ni chiqardi. Bunaqasi yo'q, mana undefined chiqdi. Mana shu ko'rinishda key dan foydalanib turib value ni olsak bo'lar ekan. Endi has degan funksiyasi ham bor, ya'ni map mana shu joy o'zida get qilmayman-da, shunchaki bormi yo'qmi tekshiraman. Has metodi bor map o'zida, ya'ni tekshirib beradi. Shunaqa keyli value bormi yo'qmi? Endi ko'ramiz. Mana false. Bunaqa salom degani yo'q. Endi bu yoqqa true ni beraman. True ni berdim. True keldi. Endi ismni beraman. Mana true keldi. Endi mana bu obyektni berib ko'raman. True keladimi yo'qmi? Ko'ramiz. False keldi. Nega? Chunki bu obyektga teng emas. Ya'ni obyektlar bizda heapda saqlanardi. Ya'ni ularni non-primitiv tip bo'lganligi uchun har doim bir xil obyektlar bir-biriga hech qachon teng bo'lmasdi. Shuning uchun bu ikkalasi teng emas. Endi obyektni olish uchun bitta o'zgaruvchi yarataman-da, konstanta obyekt teng turib. Mana shu obyektni o'zini beraman. Va bu yoqqa obyektni qo'yaman va bu yoqda ham obyektni chaqirsam, keyin menga true qiymati chiqadi. Chunki bu obyekt ham bitta obyekt teng, mana bunga teng. Mana shuni linkni olib keldi. Xo'p. Endi o'chirish imkoniyati ham mavjud bizda. map.delete orqali. Delete bu yoqqa keyni berib yuboramiz. Shu yoqqa obyektni o'zini berib ko'ring. Obyekt. Mana shuni o'chirib yubor. Endi tekshiramiz, mana false chiqdi. O'chib ketdi. Shuning uchun unaqa endi keylik value yo'q. Mana bizga false ni qaytardi. Endi clear metodi bor. Bu umuman mapni o'zini tozalab yuboradi. Buni olaman-da, shunchaki tekshirib ko'ramiz. Mana false chiqdi. Endi mapni o'zini chiqarsam ham hech narsa chiqmaydi. Mana bo'sh. Chunki clear qilib bu umuman mapni tozalab yuboradi.
nechta uni key valuesi bo'lishidan qat'iy nazar. Map shu tariqa ishlatamiz, mapdan foydalanamiz. Endi set bor bizda. Bu noyob, ya'ni unique qiymatlar to'plami. Buni ishlatishni ko'rib o'tamiz. Set ham obyektga o'xshab ketadi, ammo unda faqat qiymatlar va qiymatlar hech qachon takrorlanmaydi. Ko'ramiz. Konstantni set deyman. Bu ham mapga o'xshab new set orqali ochiladi va qiymatlarni berib yuborish mumkin bo'ladi. Set add bilan bu yoqqa misol uchun 5 ni berib yubordim. Console logga setni chiqaraman. Mana 5 chiqdi. Endi bunga salom deylik, bu yoqqa true deylik. Endi ko'ramiz. Mana 5 salom true chiqdi hammasi. Endi yana bitta 5 ni qo'ydim va endi chiqarib ko'raman. Bitta dona 5 turibdi, lekin bu yoqda ikkita 5 ni add qildim. Nega hammasi chiqmadi? Chunki setda bir xil qiymat 2 marta takrorlanishi mumkin emas. Shuning uchun bu chiqmadi. Endi set. Bunda ham boyagi metodlar mavjud, ya'ni setni has desam, value ni bersam, bor yoki yo'qligini tekshirib beradi. 5 desam, true bor. Endi 6 desam, mana shuni false yo'q. Endi size degan properties ham mavjud. Bunda nechta qiymat borligini bizga chiqarib beradi. 3 ta qiymat bor. Ya'ni mana shu setning ichida 3 ta qiymat turibdi. Bu size boyagi mapda ham bor edi. Endi delete va clear. Bunda ham bir xil ishlaydi. Boyagi map bilan set delete 5 deyman. Endi ko'ramiz. Ikkita qiymat qoldi bizda. Salom bilan true. Endi clear desam, mana shu joyda. Clear 5 shart emas, o'zi hammasi o'chib ketadi. Ko'ramiz, mana 0 chiqdi. Endi clear ni o'chirib turib, shunchaki setni o'zini console logga chiqaraman. Mana bu ko'rinishda chiqdi. Obyektning hovuslari bilan, lekin array ga o'xshab, array dan farqi bu unique ma'lumotlar saqlaydi. Mana shu bilan farq qiladi bular. Xo'p. Map setni ko'rib o'tdik. For of bilan iteratsiya qilib ko'ramiz. For of element qoladi, bu yoqda bo'lsa setni berib yuboraman va console logga elementlarni chiqarib qo'yaman. Endi ishlatamiz node app.js. Mana 5 salom true chiqdi. Endi mapda qanaqa bo'ladi bu? Mapda array ko'rinishda olamiz va birinchisida key keladi, ikkinchisida value ko'rinishda olamiz. Mana shuni mapga o'zgartirdik. Map bu yoqda aytmas. Yozib chiqamiz. Shunchaki boyagini qaytsak orqaga. Map. Mana mapimiz bor. Endi shuni for of bilan aylanib chiqamiz. Birinchisi key, ikkinchisiga value olsa, object emas bu yoqqa mapni beraman va console logga key bilan value ni chiqaraman. Nima chiqargan ko'ramiz. Mana true to'g'ri 1 obyekti va bu yoqda 1 qiymati ism. Key bu yoqda aziz value ko'rinishda hammasi chiqdi. Map va set shu bilan ajralib turadi, ya'ni iteratsiya qilsak bo'ladi for of bilan. Endi weak map va weak setlarni ko'rib chiqamiz. Weak mapda faqat obyekt kalitlar. Mapdan farqi shunda. Weak setda bo'lsa obyekt to'plami. Endi bularni ichma-ich ko'rib chiqamiz. Weak map ham map kabi obyekt kaliti bilan qiymat saqlaydi. Eng katta farqi xotirada.
Wikmap avtomatik xotira boshqaruvga ega, ya'ni garbage collection. Obyekt kalitga bog'liq bo'lmagan joyda, ya'ni ishlatilmasa, avtomatik ravishda xotiradan o'chiriladi. Iteratsiya qilib bo'lmaydi qiymatlarni. Farqini ko'rib chiqsak unda Wikmap va mapni o'zini. Bu yerda misol keltirib o'tilgan, ya'ni new Wikmap orqali Wikmap yaratilmoqda va user obyekti ochilgan va Wikmap set user, ya'ni key ko'rinishida berilgan user va some data value berilgan. Buni endi kodda yozib ko'raman. Konstanta map deylik shunchaki va new Wikmap ochildi. Endi map set deymiz. Birinchisi obyekt berib olishing shart bo'lyapti. Mana bu yerda ko'radigan bo'lsak, keyga obyekt values any deyapti. Xohlagan qiymat berib olishing mumkin, lekin keyga obyekt berishing shart bo'lyapti. Endi konstanta user deymiz. Bu yoqqa obyekt ochaman. Misol uchun name misol uchun boyaga o'xshaydi. Endi birinchisiga user berib olaman. Ikkinchisiga shunchaki birinchi user deb nomlayman qiymatini. Endi map get deyman-da user va buni console logga chiqaraman. Console.logga xuddi mana shu qiymatni chiqaraman. Node app.js. Mana birinchi user qiymati chiqdi. Endi mana bu userni yo'q qo'rsam, ya'ni null ga tenglashtirib qo'ysam, user teng null va mana let qilaylik. Keyin get qilsam, mana undefined chiqaradi. Endi null qilganimdan keyin, ya'ni mana bu userga hech qanaqa kirish imkoniyati bo'lmagandan keyin mana bu mapdagi value ham avtomatik tarzda o'chib ketadi. Mana shu garbage collection deyiladi. Ya'ni mana shu obyektga hech qanaqa yo'l qolmadimi? Ya'ni hech qanaqasiga shu obyektni ola olmaymizmi? Yo'q qilib obyektni qaytib bu qiymatga erisha olmaymiz. Ya'ni some data yoki mana bu yerdagi birinchi user qiymatiga hech qachon erisha olmaymiz. Mana shu garbage collection. Endi bu mapda qanaqa ishlaydi? Xo'p. Shunchaki konstanta map new map deymiz va map set deyman. Birinchisiga boyagidek obyekt ochaylik. Konstanta let obyekt teng John. Hop, setga obyekt beraman birinchisiga, ikkinchisiga bo'lsa birinchi user boyagi bilan bir xil. Birinchi user. Endi console logga map get deyman-da. Obyekt berdim. Console logga keyin shu yerdan map obyektni o'zini null ga tenglashtirib qo'yaman. Null. Va yana console logga chiqaraman. Mapni o'zini shunchaki chiqaraylik. Terminal node app.js. Ko'radigan bo'lsak, birinchi user qiymati chiqdi. Obyektni berib olgandan keyin va men bitta obyektni null qilib yubordim. Va oxirida mapni yana console logga chiqardim. Lekin bu yerda hali ham obyektimiz turibdi va birinchi user qiymati turibdi. Bu birinchi userni ola olmasak ham hech qanaqasiga, misol uchun map.get deyman-da, obyekt deyman. Undefined chiqdi. Ola olmasam ham, lekin mana shu birinchi user qolib ketdi mana shu mapni
bir qiymati bo'lib, ya'ni joyi egallab xotirada. Bu kerak emas bizga. Mana shu holatda Wikmap ishlatamiz. Wikmapda bo'lsa, avtomatik o'chib ketadi o'zi, chunki unda garbage collection avtomatik ishlaydi. Ya'ni xotira boshqaruvi bor. Mana shunda farqi bor ikkalasini. Xo'p. Endi Wixsetni ko'ramiz. Bu faqatgina obyektlar to'plami ekan. Wixset ham setga o'xshab ishlaydi. Bularning ham asosiy farqi garbage collection, ya'ni xotirada qo'ygan joyi bir xil. Shuni o'zini olaman va bu yoqqa qo'yaman. User 1 qilaylik buni, user 1, bunga ham user 1. Endi ko'ramiz. Wixset o'zgaruvchi ochdim. New Wixset user obyektimiz bor. Wixsetga add qilamiz userni. Wixset has user, ya'ni user degan qiymating bormi? True, bor deyapti. Buni null ga o'zgartirib qo'yganimdan keyin buni qaytib ko'ra olmayman, ya'ni bu obyektni hech qanaqasiga qaytib ko'ra olmayman. Na buni Wixsetni konsolga chiqarsa bo'ladi, na iteratsiya qilib qiymatlarni olsa bo'ladi. Bu imkonsiz, shuning uchun ko'ra olmayman va avtomatik tarzda Wixset o'zidan mana bu obyektni o'chirib tashlaydi. Bu null ga tenglashtirilgandan keyin. Wixset shunaqa ko'rinish ishlaydi. Endi setni o'zini ko'ramiz. User 1 bor, bu obyekt. User 1 ni qo'shdik. Keyin user 1 ni null ga aylantirdim. Lekin konsolga setni size-ni chiqarsam, hali ham 1 turibdi. Ya'ni qiymat bor degan. Endi buni ishlatib ko'ramiz. Node.app.js true bilan 1 chiqdi. Bu yoqdagi true va bu yoqdagi 1. Endi shunchaki setni o'zini chiqaraman. Nima chiqadi? Mana name Ali hali ham turibdi. Endi nega Wixsetni konsolga chiqarib ko'rmayapmiz? Chunki Wixsetni konsolga chiqarish imkoniyati yo'q va u iteratsiya qilib bo'lmaydi. Wixsetni o'zini chiqaraman, mana ko'ramiz. Mana items unknown. Ya'ni itemlari aniqlanmagan ko'rinishda turibdi. Buni tepaga olib qo'ysam, null berilgani uchun shunaqa chiqyapti desanglar, mana bunaqa qo'ysam ham unga umuman daxli yo'q. Items unknown chiqaradi. Wixsetni va Wikmapni ham ko'p bo'lmagan o'zini qo'shish uchun, o'chirish uchun va tekshirish uchun, qiymatni olish uchungina metodlar mavjud. Add, delete, hash turibdi Wixsetda. Wikmapda bo'lsa sal boshqacharoq. Wikmap nuqta qilaman. Delete, get, has, set. Oddiy map setlarda bo'lsa bunaqa metodlar juda ham ko'p. Chunki bularni iteratsiya qilib bo'ladi va qo'shimcha bizga beradigan imkoniyatlari bor. Mana valuesni olib ham barcha qiymatlarni olsak bo'ladi, size bilan nechta qiymat borligini, keys bilan faqatgina keylarni olsak bo'ladi, hash bilan tekshirsak bo'ladi, for each bilan iteratsiya qilishimiz mumkin. Entries bor, delete bor, clear bor va add bor. Bularni barchasini ishlasak bo'ladi set va mapda. Asosiy ko'radiganimiz shu edi va Wixset va setni farqi shu. Ya'ni bularda ham asosiy farqi garbage collectionda, ya'ni xotirada. Wixset va Wikmap xotira uchun eng yaxshilar hisoblanadi, ya'ni kerakmas qiymatlar avtomatik tarzda o'zi o'chib ketaveradi. Garbage collection ishlaydi. Set va mapda bo'lsa, bu boshqacha, ya'ni kerakmas bo'lsa ham, qaytib u qiymatni ola olmasak ham, u qiymat shu set va mapning ichida qolib ketadi. Mana shu tomondan minusi bor, map va setni. O'ziga xos plyuslari ham bor va map setni bu iteratsiya qilish va qiymatlarni ko'ra olish. Bularning barchasini o'z ishlatish joylari bor. Map, set, Wikmap va Wixsetni. Bugungi darsimiz shu edi. Bugun ma'lumot tuzilmalari, ya'ni data structurelarni ko'rib chiqdik. Qanaqa data structurelar borligini, vazifalarini va JavaScriptdagi map, set, Wikmap, Wixsetlarni ko'rib chiqdik.